Alo. Adasi, yana boshlanayotganga o'xshaydi. Tez yetib keling, iltimos. Doston aka, agar yana xotiningizni deb hozir ishdan ketsangiz, aniq bo'shatib yuborishadi. Unda bo'shadim. Doston aka, Siz kimsiz? Oyim yana kasal bo'ldilar. Man sani eringman, ismim Doston. San esa xotinimsan, isming Durdona. Bu esa qizimiz Muslima. Eslayapsanmi? Bor. Kiyimingni kiyib chiqa qolgin. Bitta joyga borib kelamiz, xo'p? Xonamiz qayerda edi? O'zim yordam bera qolaman. Qizilimi, sarig'imi? Sarig'i. Sanga qizili yoqardi. Sanga esa Oyim chiroyli-ya. Oyingni tengi yo'q, qizim. Ha, aytgancha, esingdami? Birinchi uchrashuvimiz ham mana shu milliy bog'da bo'lgandi. Sanga uzuv berib, qo'lingni so'ragandim. Keyin kechgacha qolib ketganmiz. Restoranlar yopiq, pulimiz yo'q, studentmiz. Nima yeganimiz esingdami? Ha? Shoshma. Hozir, hozir. Nima qilib o'tiribsan? Studentligimizda restoranga bormaganmiz-u. Yur. Souslimi, soussizmi? Soussizi. A-a. Sanga souslik yoqadi. Menga esa soussizi. Endichi, nimanidir esladingmi? Agar shunchalik hech narsani eslolmayotgan bo'lsang, unda hammasini boshidan boshlaymiz. Menga yana qaytadan turmushga chiq, onasi.